Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizdan juda ham yaxshi va ajoyib yangilik bilan boshlaymiz. Taniqli xonanda hamda teleboshlovchi, shuningdek aktrisa Ruxshona avtomobil sotib oldi. Bu haqida u o'zining shaxsiy Instagram sahifasida ma'lum qildi. Alhamdulillah, yaxshilar avvalora mehnat yetkazganiga shukr. Bugun avtomashina xarid qildim. Inshaalloh ovqat berib katta qilamiz. Niyat qilganlarga Allohim o'zi yetkazsin. Rahmat deb yozib qoldirdi xonanda Ruxshona. Uning yaqin dugonalari Nigora Umidaxon, Milena Gulasal Abdullayeva va shu kabi bir nechta taniqli xonandalar ham uni chin qalbidan tabriklashmoqda. Va biz ham kanalimiz nomidan Ruxshonani chin qalbimizdan tabriklaymiz. Mashinasining tagidan shamollar o'tib yuraversin. Do'stlar, kanalimizni doim kuzatib boring. YouTube'lar hayotidagi eng so'nggi yangiliklar faqat bizga keladi. Shuningdek, ushbu videorolikimiz yoqgan bo'lsa like bilan baho bering. Agarda kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham har doim aslo unutmang.